Keksayganda ota-onalarimizni qarg'ishi urmasin degan she'rimizni sizlarga taqdim etib qolamiz. Qani unda boshladik. Keksayganda or qilib xor qilmang, ota-onalar hech azob ko'rmasin. Yotmasdan tezroqchi o'l demang, ota-onaning qarg'ishi urmasin. Saqlaning bunday xatodan, yiroq bo'p qarishiyu balodan, hammasi qaytadi Allohdan. Ota-onaning qarg'ishi bo'lmasin. Mehringiz borligini ayamang, vaqtingiz o'nini ayamang, bir bitta nonini ayamang. Ota-onaning qarg'ishi urmasin. Qadoqlar bo'lmasin qo'lida, qarg'ishlar chiqmasin tilida. Umrining oxirgi so'ngida ota-onaning qarg'ishi bo'lmasin. Bel bog'lab ayamang xizmatni, pishirib turli xil lazzatni, ko'rsating yerdagi jannatni. Ota-onaning qarg'ishi urmasin.